tebrikleyman. Topkan tutganingga baraka bersin. Endi qo'rqmasdan ishlashing mumkin. Aytganlarim yodingdami? Hech qachon esingdan chiqarma. Biror katta ish qilganda qo'rqmaslik kerak. Xo'pmi? Xo'p, siz nima desiz shu. Barakalla, men senga ishonaman. Rahmat sizga. Bu yaxshiligingizni unutmayman. Hali katta-katta filmlar olasan. Rahmat. İşlerin zor bo'ladi. Ha. Menga ishon. Her doim seni qo'llab-quvvatlayman. Kechirasiz. Bir daqiqa. Men hozir kelaman. Sizlar bemalol o'tiringlar, xo'pmi? Men hozir boraveraman. Xayriyat kelyapti. Qani, yigitlar, olinglar-chi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom bo'lam. Biz oning bilan. Meni hammaning oldida sharmanda qilmoqchimisiz? Nega bunaqa kiyimda keldingiz? Nega uyalasan kiyimimizdan bo'lam? Oning bilan tuppa-tuzuk kiyinganmiz. Bugun tug'ilgan kuning, senga ha, aytgandek, nafaqa pulimga senga mana shu soatni sovg'iga oldim. Elbek, ushlab olaman. Ke o'zim taqib qo'yaman. Elbek, o'zing tinchlikmi? Assalomu alaykum. Hammasi joyida. Bor, o'tir. Xo'p. Oyi. Nega unaqa deysan bolam? Oyi, siz. Bolam, agar bizni kiygan kiyimimizdan o'rtoqlaring oldi uyalayotgan bo'lsang, mayli, biz oning bilan ketamiz. Mayli, bizdan xafa bo'lma. Yur onasi. Otangni bekorga xafa qilding. Oyi. Ey farzand, o'yla mukammal. Eskirmas bu hikmati azal. Do'stu yoring tanishdan oldin ota-onang rozi qil avval. Otda yursang yo'ldan qoch dema. Ota onam hali yosh dema. Duosin ol fursatni berma. Ota onang rozi qil avval. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Qali. Hammasi joydami? Qani olinglar. Ana bular kim? Ha, ular meni otam. Shunaqa degin. Ha. Ularni bu yoqqa taklif qilmadingmi? Uyat esingga. Sendan kutmagandik og'ayni. Turlaring ketdik. Ey, keta qolaylik. Ey, qayoqqa? O'tirmaysanlarmi? Hmm.
Nega bunaqa kiyimda keldingiz? Nega uyalasan kiyimimizdan bolam? Onang bilan tuppa-tuzuk kiyinganmiz. Bugun tug'ilgan kuning senga. Assalomu alaykum. Iloho amin. O'tganlarning joyi jannatdan bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Allohu akbar. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Qul huvallohu ahad. Allohu samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Iloho amin. Otajonimizni joylari jannatdan bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Amin. Amin. Sabr tilayman. Bandalik. Mayli. Hammasiga sen aybdorsan. Aka, men gapir. Hammasiga sen aybdorsan. Aka, men sendaqa o'g'ilni bo'lganidan bo'lmagani ma'qul, tushundingmi? Bo'lmagani ma'qul. Aka, aka dema meni. Meni senday ukam yo'q. Yo'q bunaqa ukam. Men pushaymonman. Aka, pushaymonman deysanmi? Elbek. Odamlar keldi, keyin gaplashasizlar. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelinglar. Kelinglar. Iloho amin. O'tganlarni Xudo rahmat qilib joylarini jannatdan qilsin. Allohu akbar. Allohu akbar. Assalomu alaykum. Oyjon, 3 kundan beri tuz totganingiz yo'q. Ovqatlanib oling. Sizga ovqat olib keldim. Bir marta yuzimga qarang. Mana ovqatlanib oling. Mayli yuzimga qaramasiz ham. Ey. Tinch qo'y onamni. Nima ishing bor onamda? Tur ket. Bo'lar ish bo'ldi. Qiladigan ishni qilib qo'yding. Nima qilasan onamni? Bor ket. Onamning yonida umuman o'ralashma. Unday demang aka. Nima dey? A? Otasini tanolmaydigan mashhur aktyor Elbek Hakimov sen emasmisan mabodo? A? Nima istaysan bizdan? A?
Otasını kiyimine orlengen aktör sen misin? Ya anamlayam kiyimler yok mu yaptın mı senge? Ha? Almaştırsınlar mı? Rumollarını boşkaşa uğrasınlar mı? Nime yok mu yaptı? Ake. Ket. Ket oturma anamın yanında. Ake. Otamını kamsittin ya. Kiyimlerini yapırdın. Elbek hakim bu sen uzunge. Ket asabımga oynama ket. Keçirin ayı, kızışıp gittim. Okkattan yeng ayıcan. Buna kadar kesal bu kolası ayıcan. Hiç nime yegim kime yaptı bolam. İltimas. Meni xoli qoldiringlar. Xo'p. Biror nima kerak bo'lsa aytar soyi. Nega bunaqa kiyimda keldingiz? Bolam, agar bizni kiygan kiyimimizdan o'rtoqlaring oldi uyalayotgan bo'lsang, mayli, biz onang bilan ketamiz. Mayli, bizdan xafa bo'lma. Yaxshi, tushunarli. Aha. Xo'p, xo'p, qo'ng'iroq qilaman. Elbek, yaxshimisan? Elbek? Yaxshi misan? Uzr xayolga berilib. Tuzingmisan? Ancha o'zingga kelib qoldingmi? Yaxshi. Bo'ladi. Bilasan, o'rto. Men bunaqa bo'lishini kutmadım. Elbek. Hammamiz ham xom sut emgan bandalarimiz. Hammamiz ham adashamiz, xato qilamiz. Hech kim hech qaysi xatoni ataylab qilmaydi. Buni endi musibat darajasiga olib chiqish kerak emas-da. O'rta. Hayolimda yaqinlarim butun umr kechira olmaydigandek tuyuladi. Noto'g'ri o'ylayapsan. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Vaqt kerak. Ularga ozgina imkon bergin. O'sha kuni ko'rdim. Ravshan aka ahvolini. Seni hatto eshitishni ham xohlamayapti. Lekin sen og'irroq bo'l. Ozgina kut. Biroz vaqt o'tkazib yana gaplashib ko'rasan. Kerak bo'lsa men ham gaplashib ko'raman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ey qo'zim, sen aralashma. O'zim hal qilishga harakat qilaman. Mayli. Tura qol o'rningdan. Tadbirimiz bor, borib kelishimiz kerak. Qo'zim, o'zing borib kelaver. Senchi? Bilasan-ku, muxlislar kayfiyatsiz sahnaga chiqsang, o'zidan ketib qopti. Bu ham kibrga berilib ketibdi deb orqadan gap so'zlab bo'lib ketadi. Shuning uchun bunaqa kayfiyatda ko'rinmay. Sen o'zing borib boshqa aktyorlar bilan yaxshi o'tkazib kel. Sal chalg'isanmi degandim-da. Nima o'zgaradi bunaqa o'tirish bilan? Endi o'zim xohlab bunaqa yurganim yo'q-da. Ko'zim. Tushunaman. Keyin qahramon aka bilan ham gaplash. Yangi boshlanayotgan kinoda men o'ynamasam ham mayli. Bu nima degani?
Unaqa deyma. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Balki. Mayli. Fikring o'zgarib qolsa, qo'ng'iroq qilarsan. Mayli, yaxshi borib kel. O'zingni ehtiyot qil. Men shu yerda bo'lib turaman. Ota. Kelin. O'zingizdan qolar gap yo'q. Ukamni qiyan ishi juda og'ir. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Men ham. Kenayizam. Singlizam sizni yaxshi ko'ramiz, lekin ilojimiz yo'q. Birga yashasak. Elbekni ko'rganda asabiylashyapmiz. Uni otamga qilgan ishi odamni ishi emas. Zardam qaynab ketyapti. Ko'nglingizga olmang. Og'ir botmasin. Boshqa ilojimiz yo'q. Onam uni hech qachon kechirmaydilar. Otamga qilgan ishi uchun men ham uni kechira olmayman. Assalomu alaykum. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Munisa. Nima gapga ne? Sen gapir. Elbek, o'tirib oling. Yo, gapiraveringlar. Nima gap? Xullas. Biz hammamiz maslahatlashib, bo'lak yashashni ma'qul deb topdik. To'g'ri. Tartib bo'yicha katta farzandi uydan chiqib ketib, kichigi uyda qolish kerak. Lekin oyimiz siz bilan yashashni istamayaptilar. Shunga oilangiz, farzandlaringiz, ayolingiz olib chiqib keting. Aka? Xullas, gapni qisqa qilib aytadigan bo'lsak, biz siz bilan yashashni istamaymiz. Biz shu qarorga keldik. Aka, men tushunmadim. Qachondan ayolingiz? Nima demoqchisan? Nimaga kendayim gapiryaptilar demoqchimisan? Men ruxsat berdim. Chunki men gapirib charchadim. Chiqib ket uydan. Yo sen chiqib ket, yo men chiqib ketaman. Yo onamni ham o'ldirmoqchimisan? Aka. Nima aka? Bo'lmasa biz chiqib ketaylik. Munisa, narsalarni yig'ishtir. Bo'la qolinglar. Biz chiqib keta olaylik bo'lmasam. Aka, men o'zim chiqib ketaman. Nima? O'zingizni bosing. Men chiqib ketaman. Shuni o'zimga aytsangiz ham bo'lardi. O'zimiz chiqib ketamiz. Shirin. Yig'ishtir narsalarni. Chiqib ketsang, chiqib ket. Tushundingmi? Chiqib ket. Oyim bilan gaplashib olishim kerak. Gaplashmaysan oyim bilan. Ket bu yerdan dedim. Ahmoq. Bor. Bor singlim. Sen ham ularga qarashi bor. Narsalarini yig'ishtirsin. Xo'p. Tur sen ham. Dadasi. Balki o'ylab ko'rarsiz. Aytilgan so'z otilgan o'q. Hech narsani o'zgartirib bo'lmaydi. Ko'rishishni ham xohlamayman. Bor. Kelinga sen ham qarashi bor. Xo'p. Xudo.
qani kiringlar aka. Rahmat kattakon. Bu bir tanishimning uyi. Bo'sh turibdi. Bemalol kirib joylashinglar mumkin. Bu yoqda oshxona kenaya. Kirib joylashinglar. Rahmat. Aka sumkangizni bering. Men joylashtiraman. Qani yuring. Farruh, Zilola. Labay oyijon. Chop. Labay oyijon. Mana shu yostiqlarni xonaga olib kirib qo'yinglar, kuchim qolmadi. Usha. Ma. Oyijon, Labbi. Endi akbarallar biz bilan birga yashamaydimi? Yo'q. Voy, endi biz kim bilan o'ynaymiz? Nima o'ynashga odam qurib qoldimi? Ana o'king bor. Mahallada shuncha o'rtoqlaring bor. Nimaga atilib Hadibita gapi qaytaraverasizlar? Amakimni, Akbarallarni sog'indikda. Chop. Aka, siz ijod qilishingizni, aktyor bo'lishingizni dadangiz juda ham xohlagandilar. Siz ijod qilishdan to'xtamasligingiz kerak. Lekin, bilasanmi? Otam xuddi mendan norozi bo'lib ketganga o'xshaydilar. Har kuni o'ylanaman, qiynalaman. Syomkada İşte uyda ko'zim oldan ketmaydilar. Bu juda ham qiyin. Men buni o'ylashga ham qiynalaman. Tushunaman aka. Meni ham dadam vafot etganlar. Og'irroq bo'lishingiz kerak aka. Biz siz bilan birgamiz har doim. Rahmat. Rahmat, rahmat hammasi uchun. O'zi nima gap? Yaxshi. Ijodlar ketyaptimi? Yaxshi, rahmat, ketyapti. Unda yaxshi. Ha, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Albatta, yaxshi bo'ladi.
Elbek, menimcha 45-epizodni oldinroq qo'yishimiz kerak. Qaragin, orasi yaqin chunki. Xo'p. Tushunarli. Bo'lmasa ertagaligiga yozib qo'y. Xo'p, buni ertagiga yozamiz bo'lmasa. Yaxshi. Hormaylar, hormaylar. Ya assalomu alaykum. Yaxshi kelibsiz. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Ha, ishlar bilan charchamayapsizlarmi? Ha, rahmat. Yaxshi keldingizmi? Zo'r, xudoga shukr. Xullas, Elbek. Bir ssenarist qiz. Sen haqingda ssenariy yozmoqchi ekan. O? Zo'ru? Men haqimda? Ha? Ha, sen haqingda. U qiz seni kiraverishda kutib turibdi. Ayo'g'i, hozir ozgina bandroq edim. Nega unaqa deysan? Sen xabarlashib, gaplashib ko'r. Mana bu ishlarimiz qolib ketmasin deyman-da. Biz ishlab turamiz, bor. Boraqo. Mayli, sizlar ertangining reja qilib turinglar, men hozir kelaman. Qahramon aka, men haqimda qachon kino olamiz? Qachon Elbekka o'xshab harakat qilsang, olamiz seni haqingda film. Ha, demak hali bera olmas ekanmiz. Olamiz, olamiz. Qani, ko'rsatchi nima bo'ldi bu? Hammasi joyida. Hammasi to'g'rimi axir? Aktyorlarni gaplashdik. Ha. Keling. Assalomu alaykum. Men ismim Dilafruz. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Elbek aka, men siz haqingizda ssenariy yozmoqchi edim. Ya'ni, sizni shu darajaga mashhurlikka sababchi bo'lgan otangiz haqida ham yozmoqchi edim. Singlim, men hech qanaqa shaxsiy hayotim haqida film olinishini ham, ssenariy yozilishini ham istamayman. Nega? Chunki bu unchalik qiziq bo'ladi deb o'ylamayman. Mayli, gaplashamiz, xayr. Axir Enam, har gal ertak boshlashlardan oldin bir nafasgina ko'zlarini yumgan kuyi jim bo'lib qolardilar. Bu gal ham shunday bo'ldi. Chunki eslab olishlari kerak ekanda, qadim-qadim zamonda bir chol bilan kampir yashagan ekan. Bir kuni chol daladan tarvuz urug'ini ko'tarib kepti. Kampirga ko'rsatib, bu urug'ni... Assalomu alaykum. Voy amakim keldilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizga nimalar olib keldingiz? Orqaga qaytlaring. Tez xonalarga kiringlar. Tez. Kechirasiz oyijon. Munisa choyga qaring. Oyijon yaxshi o'tiribsizmi? Oyijon. Iltimos meni kechiring. Meni ko'zlarim ko'r ekan. Iltimos oyijon. Bir marta yuzimga qarang oyijon, qiynalib ketdim. Mayli uring, so'king. Lekin meni haydamang. Iltimos. Ket bolam. Alo. Boraman dedim-ku senga. Yo, ertaga boraman. Xo'p. Sen nima qilyapsan bu yerda? A? Elbek. Aytdim-ku senga onamni tinch qo'y deb. Yaxshilikcha bu yerdan ket. Aka. Bo'ldi-da endi. Aka demagin deganman senga. Oyijon, bir nima desangiz-chi? Nima deyla oyim senga, a? Oyim ne ham, o'zingni ham, bizni ham qiynayapsan. To'xta. Ana narsalaringni ham olib ket. Aka, yordam bersangiz-chi? Senga yordam berib charchadim. Sen yordamni tushunmaysan. Olib ket narsalaringni. Buni men sizga olib kelganim yo'q. Oyimga olib keldim, jiyanlarimga olib kelganman. Yaxshi. Bo'pti, oyimdan so'raguncha kerakmikin olib kelgan narsalaring? Olib ket dedim senga. Aka, yordam bersangiz-chi ozgina. Senga yordam berib bo'ldik.
Sen yordam berişke arzımaysan, şündeyim ha? Ol narsalarini ket. Bo'lmasa orqangdan ko'chaga olib chiqib otvoraman. Oyjon, bir nima deng? Kechiring oya. Sizni ham qiynab qo'ydik. Ha, kuzum. Assalomu alaykum. Va alaykum. Bir insonni omonatini olib keluvdim-da shu yerga. Soatlarini. Qosh. Ko'rmadingizmi? Nimani? Soatni. Dadajon. Ho, kuzum. Birovni omonatini olib keluvdim-da. Agar olgan bo'lsangiz, qaytarib bering. Uni egasiga olib borishim kerak. Nima? Mendan gumon qilyapsanmi, qizim? O'zingni otangdan gumon qilyapsanmi? Meni tushuning. Olgan bo'lsangiz, qaytarib bering. Birovni omonati u. Qizim. Men birovni haqqiga tekkan odam emasman. Birovni haqqiga tekkan odam emasman. Nima deganim bu? O'zingni qizing o'zingni o'g'irga chiqarsa. Sizdan gumon sirashim gunoh. Lekin nima qilay birovnikida? Seningcha buyumingni olib sotib ichibordim. Do'stlarim bilan, a? Bilib qo'y. Hozir choyxonadan kelishim. Armiyada xizmat qilgan o'rtoqlarim mehmon qildi meni. Uydagi narsani olib sotib ichaddi bo'ladingmi? O'zi bitta sen qolgan eding yuragimda. Sizni ichdi deb ayblamayapman. Oldin uni qilmasdingiz-ku. Qiynalib ketdim menam. Onam o'lgandan keyin nega unaqa bo'lib qoldingiz? Axir menga ham oson emas-ku. Bitta o'zim nima qilay? Unaqa dema qizim. Yig'lamay gapir. Yig'lamay gapir. Tegmaganman. Birovni narsasiga tegmaganman. Siz oldingiz deganim yo'q. Birovni narsasiku. Xudo. Balki etbeti qoldirgandirsan qizim. Aniq olib kelganim esimda. Men ham charchab ketdim. Bunaqa hayotdan charchab ketdim. Hech qaysi qarindosh urug'imiz darvozadan kirmaydi. Hech kim kirmaydi. Hamma yuz o'girgan bizdan. Shundan xabaringiz bormi? Kirmasin. Kirmasin. Unaqa demang. Kelmasa kelmasin. Tushundingmi? Moli dunyoying bo'lsa, hammasi yoningda. Hech narsang yo'q edi. O'zingni ham qizingga kerakmas ekansan. Qo'ya qizim. Elbek. Qahramonlikka to'g'ri gapiryaptilar. Men senga necha gapirdim? Biror marta quloq soldingmi? Qanaqa ahvolga tushib qolganingni bilasanmi? Oxirgi paytlar oynaga qaradingmi? Oldingi Elbekdan asar ham yo'q. Nega unaqa? Qachongacha shunaqa yana? Nega jimsan? Ko'zim. Nima? Men hamma tomonlama qiynalyapman. Bilaman. Oson emas, lekin senga dalda kerak. Qahramonlikka shuning uchun gapirdilar. O'zgarishing kerak. Xo'p aytyapsan, otamdan ayrildim. Oyim bilan aloqa uzildi. Xo'p, akang bilan aloqa uzildi. Atrofingda hech kim qolmadi. Bu ketishda muxlislaringni ham yo'qotasan. Bilmaysan-da.
Muxlislar bevafo bo'lishadi. Ekrandan tushing bilan boshqasiga muxlislik qilishadi, qo'yishadi. Sen kerak emassan ularga. Kerakmi senga shu? Ishlashing kerak, mehnat qilishing kerak. Oyoqqa turishing kerak, Elbek. Erkak yiqildi degan o'sha yerda qoldi degan emas. Oyoqqa turish odamni o'zini qo'lida. Akang bilan yarash. Bu yaxshilikka olib kelmaydi. O'zlari meni ko'rishni xohlamayaptilar. Ilojini top. Oyjon, bugun kun bo'yi majlisda bo'lib, sizdan xabar ola olmadim. Uyga ham kela olmadim. Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Kelinim meni hech ham zeriktirmaydi. Boringizga shukr. Oyjon, dadajon, qaranglar, amakim yana kinoga chiqdilar. O'zimga o'xshagan barcha insonlarga mana shuni tilayman. Pult qani? Shu hamma. Voy, ne o'chirdingiz? Nega o'chirib qo'ydingiz? Zilol, ertaga men sinfdoshlarimni hammasiga maqtanaman. Amakim yana televizorga chiqdilar deb. Boringlar. Darslaringizni qilinglar. Ertaga maktabga borishinglar kerak. Boringlar. Ha, bora qolinglar. Elbek, choydan iching. Hozir hech kim yo'q. Oxirgi paytlarda tuzuqroq ovqat ham yemayapsiz. Bunaqada kasal bo'lib qolasiz-ku. Ishtaham yo'q. Dadasi, haligi... Yana nima? Ertaga singlis Munisaxonning tug'ilgan kunlari. Tabriklagani boramizmi? Yo'q, bormaymiz. Xohlasang o'zing borib kel. Yaxshi. Birov nomonatini topdim. Qanday yaxshi birov nomonatini topib oldim. Egalariga qaytarib beraman. Xudoga shukr. Qanaqa yuk turgandi. Malika, bilasanmi? Men haqiqatan ham seni sevaman. Lekin bilasan-ku, ota-ona rozi, Xudo rozi deyishadi. Shuning uchun avval ularni oldin o'tishim kerak. Agar ular rozi bo'lishmasa, sen mendan xafa bo'lmaysanmi? Yo'q, Sobir aka. Ota-onasini hurmat qilgan odamdan qanday qilib xafa bo'lish mumkin? Stop! Yaxshi, olindi. Hormaylik. Charchamadingmi? Qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshimisan? Ha, rahmat, chidasa bo'ladi. Supu bereyim mi? Kesem. Yok, rahmat. O'zing qalay. Yaxshi. Yani ikkita epizodimiz bor. Yaxshi. İkincisi, maslahat qilgan epizodimiz ekan. Kecha. Kozim. O'qiganimiz. Yaxshi, men tushundim. Sizlar suratga olib turinglar, men shunda bir joyga o'tib kelaman. Siyonga ketyapti, qayerga ketasan? Yo'q, to'g'ri. Men o'zimni sahnam kelguncha yetib kelaman. Sizlar ungacha olib turinglar, xo'p. Rejissorga tushuntirib qo'y, iltimos. Qanaqa yordam qilasan-ku? Yaxshi bo'ladi. Sen borsan yaxshi bo'ladi. Oybek, menga qara. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Xush kelibsiz, keling. Men Elbek Hakimovni oylardan intervyu olmoqchi edim. Kimmi? Elbek Hakimovni. Oyjon hozir uyda yo'q edilar. Kimlari bor? Akalari bor. Akalari bilan gaplashib olsam bo'ladimi?
Mayli kiring, marhamat. Keling. Keling Zeynab. Nimani bilmoqchi edingiz? Men ssenaristman. Elbek Hakimov haqida film yozishni niyat qilgan edim. Lekin ular men bilan gaplashishni xohlamayaptilar. Balkim siz menga yordam berarsiz. Nima yordam bera olaman sizga? Ularni bolaliklari haqida, qiziqishlari, san'atga qadam qo'yganlari haqida aytib bersangiz. Bilasizmi, men Elbekning kinoyisi bo'laman. Bu xonadonga kelin bo'lib tushganimga 10 yildan oshdi. Rostini aytsam, Elbek haqida gapirgim yo'q. Akalari uyda degandingiz. Ular gapirib bera olmaydilarmi? Nima desam ekan? Hozir Elbek haqida akasi umuman gapirishni istamaydi. Uzr. Bu o'zimizning oilaviy muammolarimiz. Unda ular haqida siz aytib bera qoling. Nima desam bo'ladi? Elbek judayam yaxshi bola. Yaxshi aktyor. Umuman san'atga bo'lgan qiziqishi balki oiladan ko'ra san'atni ustun qo'yadigan inson desam bo'ladimi? Bilmadim to'g'risi. Yaxshi rollar o'ynayapti, ketma-ket premyeralar qilyapti. Mana yaqinda ham bitta premyerasi bo'ladi. Menga qarang Zeynab. Yaxshisi tinchgina Elbekni o'zini topib, o'zidan bu ma'lumotlarni ola qoling. Rostini aytsam, hozir asablarimiz joyida emas. Elbek haqida bu xonadonda hech kim gapirishni xohlamaydi. Uzr so'rayman. Xo'p, to'g'ri tushunarsiz faqat. Mayli, boshqa safar kelarman. Xo'p, xo'p. Xo'sh. Hamma aktyorlar tayyormi? Ha, tayyor. Ertaga soat 9 ga hech kim kech qolmasin. Xo'p, xo'p. Hammaga qo'ng'iroq qilib chiqing. Ha, xo'p. Bo'pti, men shu yerda. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yana keldingizmi? Men sizga axir tushuntirgandim-ku. Siz avval meni bir marta eshiting. Xo'p, eshitaman. O'tiring. Men shunday film yozmoqchimanki. Xo'sh. Bu filmdan hamma ibrat olsin. Otangizni halol mehnatlari evaziga, sizni halol kasb egasi bo'lib, xalqni hurmatiga sazovor bo'lganingizni yozmoqchiman. Sizga yana bir bor o'ylab ko'rishni taklif qilaman. Hozir, hozir. Bilasiz-u. Hozir. Alo. Alo,
bolam. Salomat bo'lsan. Rahmat. Uzr seni ishdan qoldirayotgan bo'lsam. Bir ikkita dori kerak edi. Qaydib qo'ng'iroq qilavermang. Vaqtim yo'q hozir. Meni bu yerdan olib ketasanmi bolam? Qayerdan olib ketaman? Umuman vaqtim yo'q. Bo'ldi, o'zim qilib yuboraman. Alo. Mayli, uzr bolam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu Elbek Hakimov uylarimi? Yo'q, bu Elbek Hakimov uyi emas, adashdingiz. Men hamshira bo'lib ishlayman. Otalarining soatlari ishxonamizda qolib ketgan ekan. O'shani topshirgani kelgandim egasiga. Bemor Yusupov, analiz javoblaringiz chiqdi. Davolanishingiz kerak. Hozir mazangiz yaxshimi? Yaxshiman. Vaqtida davolaning. Ha. Davolaning. Hamshira. Xo'sh. Bularga batafsil tushuntirib bering. Dorilarni. Yuring. Yura qoling. Yuring, soat egasiga topshirasiz. Xo'sh, yigitlar. Ishlarni chala qilmanglar, xo'p? Xo'p. 2 kundan keyin otajonning syomkasi. Men ham rol o'ynayman. Ham sizlarga qarashim kerak. Shuning uchun men qiynalib qolmang. Kechagiga o'xshagan bo'lmasa, xo'pmi? Ertaga gaplashamiz. Prodyuser bilan gaplashib ko'raman, xo'pmi? Iltimos. Ishlaringa qaranglar. Bo'pti, gaplashamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Elbek xormi, yaxshimisan? Hammaga salom. Assalomu alaykum. Charchabayapsizlarmi? Va alaykum assalom. Yaxshi kelyapsan. Uzoqmisan? Rahmat, men yaxshi. O'zing qalaysan? Rahmat, Xudoga shukr. Bormisan? Telefoning o'chiq. Ozgina kayfiyatim yo'q edi, shunga o'chirib qo'ygandim. Kasumer menga qo'ng'iroq qilib yotibdi. Nimaga telefonni ko'tarmayapti? Nimaga telefoni o'chiq deb. Endi seni kayfiyating yo'qligi ishga ta'sir qilishi kerak emas-ku? Ertaga yangi film syomkasi boshlanishi kerak. Kostyumlarni kelishib olishinglar kerak ekan. Javob bermabsan. Ssenariy bilan tanishib chiqdingmi? Tanishib chiqdim, lekin hali ishlamadim oxirigacha. Ishlash kerak. Chunki qiyin epizodlar bor. Psixologik o'ynalish kerak bo'lgan epizodlar bor. Endi o'zing yonimda turasan-da? Albatta, qiyin epizodlarimiz bor ekan. Bir ko'rib olsak bo'lardi. Tayyorlab hammasini. Yur, ko'rib olamiz. Sizga katta rahmat. Bu soat turmush o'rtog'imdan o'g'illarga sovg'a edi. Men bu soatni o'g'limni qo'lda ko'rishni istardim. Kattakon rahmat sizga. Sizni ota-onangiz hayotmilar? Hayotlar. Siz baxtli ekansiz. Shunday deysiz-u, lekin otasi bor bo'lib turib. Otalik vazifasini bajara olmayotganlar ko'p-ku. Qanday qilib bunday otalarni, bunaqa farzandlarni baxtli deyish mumkin? Qanday qilib shunday farzandlarni baxtli deyish mumkin? Meni kechiring. Mana ko'rasiz. Siz albatta baxtli bo'lasiz. Men aytdi dersiz. Hammasi oldinda. Xafa bo'lmang. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum. Hormilar. Xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Mana bu yerda yangi ko'ylaklarimiz. Bu yerda shimlar. Ko'ringlar, mana bemalol.
Yangi mollarimiz kelgan. Qara, mana bu chiroyli ekan. Kechirasiz. Aka esizdami? Endi tanilganingizda otangiz bilan kelgandingiz. Yaxshimi-la? Ha, eslagandek bo'lyapman. Yaqinda otamdan ajralib qoldik. Uzr aka, bandalik. Agar oshuqlar aytsam kim jonim jahon urtar nananay agar oshuqlar aytsam kim jonim jahon urtar nananay keldingmi qizim? Keldim. Ha, ona kızım, nima gapim var mende? Menden kafamaz mısınız? Vay, nima ki kafa bolama? Otası hem kızdan kafa boladım, nima ki kafa bolama? Uzun bilmegen holda, kumlizi kattık oğurtup koydum, keçireyim. Hala kafa buldu böyle yapsız mı? Hay, erketay kızım. Nige kafa bolaman senden kızım? Hayat uzun şunak ha. Bazı bir joyda belki o'zimda ham ayib o'tgandir. Bilasanmi qizim? O'sha kundan keyin o'sha gaplaring ta'sir qildi. Umuman tashadim ich. Ishonaman dedijon. O'sha kuni onam deb gapirding. O'zi hayotda sendan boshqa kimim bor? Sen uchun yashayuraman qizim. Ona qizim, baxtingni ko'ray deb yashayuraman. Ay erkatoy, bir pasta katta qiz bo'lib qolganingni qara. Men bilan gap talashib rasa uyatga qo'yding qizim. Umuman ichmayman. Kechiring dedijon. Abba. Shunga ham kechirim so'raysizmi qizim? Mayli, mayli, mayli. Kechirdim. Endi ochilib o'tira qoling. Bor, ana yerda menga suv olib kel. Bor, bor. Hozir karishkamiz qurib qoladi. Xo'p. Katta qiz bo'lib qolganini ham bilmanman. Hayot ham o'tib ketib yurar ekan. Qalaysan o'zing? Zo'r. Akbaralini sog'indingmi? Ha. Ha? Akbaralini nega olib kelmadingiz? Olib kelaman ertangdan. O'xsharing qalay? Yaxshi. Yaxshimi? Ha. Qalay bo'lyapti endi? Zo'r. Buying yaxshimi? Ha. Yana nimaga kelding? Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Aka. Kızım. Ve aleyküm assalam.
Meyi keldin. Aka. Siz bilen gaplaşkan ekan. Gaplaşa olmayman. Aka. Ket. Ket gözümge görünme. Aka, gaplaşıp olaylı bir marta. Gaplaşa olmayman, asabımga oynama. Bollarım sağıngan bu sene. Ciğerlerimi sağıngan ben olsun. Lekin ket. Dede. Sen aralaşma oğlum. Ket. Ket. Asabımga oynama. Gaplaşıp olaylık. Bu mıydı? Dede. Ama kimni shunchalik ham yomon ko'rasizmi? Yo'q, bolam. Yomon ko'rmayman. Elbek. Elbek. Qayerdasan ukam? Elbek. Hozir. Elbek, ukajonim. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Boy og'aynlarim bilan choyxonada o'tirgandik. Gapiring aka. Seni oxirgi o'ynagan rolingni maqtashdi. Yo'g'i. Yaxshi o'ynabdi deyishdi. Rahmat. To'g'risi senda ukam borligidan faxrlanib ketdim. Yaxshi ukam. Rahmat. Otam bergan, onam bergan. Ozgina men bergan ta'limni oqlayapsan, ha? Choy ichamizmi? Yuring. Sog' bo'ling aka. Hozir. Qarab turgin. Hozir kelaman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Rahmat. Yaxshi keldingmi? Ha. Uydagilar yaxshimi? Yaxshi. Nima gap? Aka, bir xizmat bilan kelgandim. Xo'sh. Ayt. Pul kerak bo'lib qoldi aka, ozgina. Senda har doim shunaqa. Olgan qarzingni 2 oyda beraman deganding. Ertaga indiniga deb SMS yozasan. Qo'ng'iroq ham olmaysan. Mamlaqa paytda topib kelasan. Zaril edi-da aka, iltimos qaytaraman. Hammaga pul zaril. Qachon qaytarasan? Qaytaraman aka, bir haftalardan keyin. Nimaga kerak o'zi? Otamni mazalari yo'q edi. Bo'pti. Ertaga kelgin syomkada bo'laman. Rahmat. Faqat aldamagan bu safar, tushundingmi? Ertaga kelgin kutaman, gaplashamiz. Rahmat. Boshlaymizmi? Xo'sh. Hey, men hali yozib bo'lganim yo'q. Men yozib bo'ldim. Har holda men sendan kattaman. Ber bu yoqqa kitobni. Ber. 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 Oy, qarang. Nima bo'lyapti, tushunmadim. Kitobimni olib qo'ydi. Men yozib bo'ldim. Xo'p, nima qilib yozib bo'lgan bo'lsang, kutib tur. Oping ham yozib olsin. Nima maynavozchilik bu? Bitta kitobi deb urishyapsizlarmi hozir? Maktabda shunaqa tarbiya beryaptimi sizlarga? A? Har holda opa-oki bo'lsanglar, jigar bo'lsanglar,
Nima bu arzimagan narsani deb urushinglar? Sen axir qiz bolasan-ku, bir pas jim o'tirsang bo'lmaydimi? Har holda opa-uka bo'lsanglar, sendan katta bo'lsa, shunaqa ham urushasizlarmi? Nima qipti dadam bilan amakim ham shuni qurishyapti-ku? Akajon, bu gullarga ham qarab qo'ying. Qo'y shu yerga. Akajon, bu gul ham butab ketibdi. A, butab ketibdimi? Hmm. Hozir to'g'rilaymiz-da. Bu gul kimga sovg'a qilinganini bilasizmi? Kimga esimda yo'q. Elbek akamga. Nima qipti, turaversin, bu deymiz. Akajon, kelinoyim bilan jiyanlarim rosa ham sog'inib ketdim. Nima qilay sog'ingan bo'lsang? Ularni kechiraylik. Ularni kechirishning iloji yo'q. Sen umuman aralashma. Tushundingmi mi? Xo'p. Bor ishingni qil. Otaning ahvollari yaxshimi? Yaxshimas aka. Dadam ahvollari juda og'ir. Faqat topgan pullarim dori-darmonga ketyapti. Bo'pti. Mana bu pulni olginda. Rahmat aka. Otangga kerakli hamma dorilarni olib bergin, xo'pmi? Bu qarzlarimni hammasini sizga qaytaraman. Ikkalasini bitta qilib. Qaytarishing shart emas. 2-3 yildan beri oldingizda yuraman. Sizga so'z beraman. Albatta, albatta ikkalasini bitta qilib qaytaraman. Yaxshi. Faqat buni qaytarishing shart emas, xo'pmi? Otang yaxshi bo'lib ketsalar bo'ldi. Rahmat aka. Faqat aldamagan boshqa, xo'pmi? Xo'p. Yana kerak bo'lsa, aytasan, bo'pti. Choy ching. Ovqat tayyor bo'lgandi. Suzib kelaymi? Ravshan aka. Dadasi? Dadasi? Ovqat suzib kelaymi? Yo'q, ishtaham yo'q. Choy ichamiz. Qachongacha bunaqa yashamoqchisiz? Ichingizni yeb adoyi tomon bo'lyapsiz-ku. Ko'rmaydi, bilmaydi deb o'ylayapsizmi? Hammasi joyida. Qanaqa qiynalayotganingizni ko'ryapman-ku, Ravshan aka. Axir bitta jigaringiz-ku dadasi. Yoshlik qildi, xato qilib qo'ydi, o'ylamasdan gapirdi. Yoshlik qildi? 30 ga kirdi.
30 yaş yaş mı? Nigora o'ylab gapiryapsan mı? 30 ga kirgan bola shu gapni gapiradimi? Tag'in o'z otasiga ya. Yoshligi qoptimi buni? Yosh deysan. Yoningizga qancha kechirim so'rab kelyapti ukiz. Yalinyapti. Yolvoryapti. Ko'ksidan itarganingiz itargan. Bir marta bo'lsa ham eshitib ko'ring shuni. İçidagini eshitib ko'ring dadasi. Axir siz akasi siz-ku. Sen aralashma. Kechir. Sen aralashma. Nigora aralashma. Hammasi yaxshi. Yaxshi. Uni kechirib bo'lmaydi. Kechiradigan ish qilmadi. Qo'y. Meni qiynama. Farzandlarimiz nimani o'rganishadi sizlardan dadasi? Qolaversa. Sizga bir gap aytmoqchi edim. Nima deysan? Kuni kecha o'qigandim shu narsani. Agar bu dunyoda farzandlar bir-biriga aras qilib, gina saqlab, yuz ko'rmas bo'lib yashirsa, ota-onasi o'tib ketgan bo'lsa, narigi dunyoda savol javobi og'ir bo'lar ekan ota-onasini. Bunga esa faqat farzandlar sababchi bo'lar ekan. Bu dunyoda qilayotgan ishlari sabab bo'lar ekan. Eshityapsizmi? Otamni. U dunyoda ham qiynayapmiz ekanda. Kechirmaymiz deganingiz bilan. Dada jonimiz koshkiydi qaytib kelsalar. O'tgan ish o'tib ketdi-ku axir. Bu xudoyimning ishi-ku. Kechira olmayapman-da. Kechira olmayapman, kechira olmayapman. Bu sen o'ylaganchalik oson ish emas. Dadam uni qanchalik yaxshi ko'rardilar. Esimda hech chiqmaydi. Bir kuni yangi tufli olib keldilar. Meni oyog'imda u birinchi sinfda o'qirdi. Men kattaroq sinfda. Meni oyog'imdagi tuflidan tagidan suv o'tardi. Otam. Otam. Sen kattasan-ku o'g'lim. U ken kishini qijolat bo'lishini ko'rsang otamni. U ken kishin. Pulimiz shunga yetdi. Sen kattasan-ku, sen chidaysan o'g'lim. Deb yangi tufli olib berishdi. Lekin boshqa tuflisi ham bor edi. Meni otamni unga bergan mehr esimga tushadi. Shunchalik mehr berib, shunchalik yaxshi ko'rib topgan gapi. Kechirib bo'ladimi buni? Unga dadam shamol tiq qizmasdi. Qanotida olib yurardi. U nima? Nima qildi? Siz yaxshi ko'ramiz. Mayli. Bolalarga ovqat suzib bera qoling. Elbek, Elbek. Ah.
Farruh, bor dedemden sonra belki razı bo'larlar. Xo'p, unda men hozir o'zim so'rab ko'raman. Ishonyapman. Lekin shuncha pul nima? Mendan arazlayapsanmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ha, xayr. Dede, dede. Mashinaga. Nimaga bog'lim? Kinoga boraylik. Qanaqa kino? O'zim yetib olaman. Amma kimning kinosiga? O'g'lim. Kecha aytganman, hech qanaqa kino pino yo'q. Gap tamom, assalom. Dada, boraylik. Hech qayqa bormaymiz, tushundingmi? Undan ko'ra darsingni qil. Mana kino. Bora qolaylik. Ana kino agar ko'rsang. Mana. Ularni xatosini to'g'rilashimiz kerak. Bola borasiz. Aha, chiziqdan chiqmaymiz. Ana. Yaxshi. To'g'ri yozamiz. Ya'ni bu mavjud bo'lmagan hayvon deb nomlanadi. Bu bo'ladi. Elbekka, taklifnomalar tayyor bo'lib qoldimi? Chizilgan ijod. Ha. Bugun tayyor bo'lsa kerak, xudo xohlasa. Premyeraga ham ozgina vaqt qoldi. Nega jimsiz? Ha, tayyor bo'lib qoldi. Xudo xohlasa, olib kelib berishadi bugun. Senga ham beraman, yaqinlaringa berasan, xudo xohlasa. Xo'p. Ha, yaxshi. Endi bu harfni yoz. Haliki dadasi akizli ham premyeraga kelisharmikin? Menimcha kelishmasa kerak. Oye. Labi qizim. Biz ham amakimning kinolariga boraylik. Qizim. Dadang kecha nima deganlarini o'zing eshitding-ku. Ham o'rtoqlarim, qo'shnilar amakimning kinolariga borayotgan ekan, biz ham boraylik. Dadamdan so'rang. Mayli, xafa bo'lma. Bugun dadang bilan yana bir marta gaplashib ko'raman. Ko'ndiraman, xo'p? Xo'p, bo'lmasa men gullarga sot. Chopa qol. Oyjon, joy tayyorlab qo'ydim. Kech bo'lib qoldi, dam olsangiz bo'lardi. Hozir qizim. Hozir. Siz ham qiynalib ketdingiz. Elbek akamlarni kechira qolaylik. Moyjon. Xo'p bolam. Netay do'stlar. Bu kun topolmadim men. Yuragimga yaqin odamni izlab. Qalbimga g'am qayg'u ingani sayin ilojsiz bo'zlarman otamni izlab. Odam yo'q silashga yetim boshimni qis
Qismat sinamoqda yo bardoshimni Yig'ladim tutolmay ko'zda yoshimni Kimga deya rozlarman Otamni izlab Kerakda topilmas bir do'stning mardi Birovga maloldir birovning dardi Qat-qat bo'lib yotsa ko'ngilning yardi Bag'rimni tig'larman Otamni izlab Yashirmoqdan ne naf Dilda qayg'umni Ochmoqqa ahd qildim pinhon tuyg'umni Yaqinlarim ko'rmas labda kulgimni O'ksinib izlarman Otamni izlab Ahadning eshigin So'roqlasa ham Nogahon ko'rsangiz ko'zlarimda nam Do'stlarim Bir zumga bo'lingiz hamdam Qalbimni dog'larman Otamni izlab Netay do'stlar Bu kun topolmadim men Yuragimga yaqin odamni izlab Qalbimga g'am qayg'u ingani sayin Ilojsiz bo'zlarman Otamni izlab O'g'lim. Ha, oyijon. Xayol surib qopsan. Oyi. Kecha yomon tush ko'rdim. Xo'sh. Tushimga rahmat. Rahmatli otam kirdilar. Menga qarab. Oğlum, bo'ldi deyindi. Bo'ldi deyindi bolam. Deb, xafa bo'lganday bo'ldilar. Bir xayolim. Elbekka juda ko'p qattiq gapirdim. Balkim, shuning uchun otam tushimga kirdilar degan fikrga keldim. Ha, oyi. To'g'ri aytyapsan. Qaysi ona bolasini bir-biridan ajratadi. Nabiralarim ko'z oldimdan ketmayapti. Buyuk Alloh. Buyuk kechirguvchidir. Biz kimmiz axir? Bandamız ki axir. Alloh taolo kechirguvchilar bilan birga ekan. Nahotki bitta ukamni kechira olmasam. Oyijon. Kechiraylik Elbekni. Mayli. Otamni ruhi shod bo'lsin. Oyijon, kulganingizni qarang. Anchadan beri kulganingizni ko'rmadim. Agar ukam bu uyga qaytsa, yana birga yashasak. Agar
siz tabassum qilib, kulib yursangiz men baxtli bo'laman. Meni kechiring. Kechirdim bolam, kechirdim. Bo'lmasa ukamga qo'ng'iroq qilay. Men bo'lmasam biror bir tansiq ovqat qilaman. Kelinni yonimga olib. Birga bo'lamiz. Xo'p. Alo, assalomu alaykum aka. Aka? Yaxshimisan, ukajon? Yaxshi. Aka, o'zingizmisiz? Ha, manman. Manman. Bugun uyga kel. Jihraning seni sog'indi. Men ham sog'indim. Kel, uka. Xo'p, hozir boraman. Kel. Seni juda sog'indim. Kel uka. Oldingida yashaylik. Yig'lavordi. Yig'lavordi. Rahmat oğlum. Rahmat. Bo'lsam o'qitdim deya. O'g'ling boshqachada. Yaxshimisan? Ola qol bu senga. Qani olinglar. Oy, asal qizim. O'zim o'rgilaysizlar-da. Dada jonisi. Dada. Ha? Amakimni premyerasiga boramizmi? Boramizmi, akajon? Ha, rostdan ham boramizmi? Qanaqa premyera? Dadasi.